Ohangaron sement turbinalari havoga sement purkamoqda. Ekologiya qo'mitasining tekshirishga haqqi yo'q. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 150 mingga yaqin aholi yashovchi Toshkentning ikkinchi yirik rayoni Ohangarondagi sement zavodi oddiy aholi vakillarining ozodlikka bildirishicha, atrof muhitga turli zaharli chiqindilar, xususan sement purkashda davom etmoqda. Insonlar salomatligi, atrof muhitga muttasil ziyon yetkazayotgan bu korxonaning ekologik talablarga javob bermasligi haqida Prezident portali, Bosh prokuraturaga qilingan shikoyatlar, ozodlik gaplashgan ohangaronliklarga ko'ra natijasiz qolgan. So'nggi paytlarda Ohangaron shahridagi Ohangaron sement aksiyadorlik jamiyati zavodidan chiqayotgan ishlab chiqarish atxodi miqdori sezilarli darajada ko'paydi. Bu esa o'z navbatida inson sog'lig'i uchun jiddiy xavf tug'dirmoqda. Zavodning 86% aksiyasi rossiyaliklarda, qolgani esa O'zbekiston tomonda. Demak, qaymog'ini ular olib ketadi, zararni ko'radigan esa bu yerdagi aholi. Kattalar maylukiya, o'sib kelayotgan yosh avlodga qanday ta'sir ko'rsatadi bu, deb murojaat qildi Ohangaronda yashovchilardan biri Ozodlikka. Ertalab tursak hamma joyda qalin sement va chang turgan bo'ladi. Mashinalarning oynalari, kapotlari ustida yig'ib olsa bo'ladigan darajada sementli chang bo'ladi, degan ohangaronlik suhbatdosh o'z mashinasi ustidagi oppoq chang qatlami va Ohangaron sement havoga purkab turgan tutun suratini gapiga ilova qildi. O'zbekiston Respublikasining ekologik ekspertiza to'g'risida 2000 yili qabul qilingan qonuniga muvofiq davlat ekologik ekspertizasi sohasidagi maxsus vakolatli davlat organi O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hisoblanadi. Ammo 7 dekabr kuni ozodlik gaplashgan mazkur qo'mita mutaxassisi Shavkat Mirziyoyevning 2016 yil 5 oktyabr kuni imzolagan 4848 sonli farmoni qo'mita bu nazorat faoliyatini falaj qilib qo'yganini aytadi. Nafaqat Ekologiya qo'mitasi, keyingi 2 yil ichida hatto prokuratura ham Ohangaron sementni tekshira olmayapti. Prezident har qanday tekshirishni butunlay to'xtatgan 4848 sonli farmoni bilan. Ohangaron sement ustidan shikoyatlar bizga ham portalga ham prokuraturaga ham kelib yotibdi. Gidromet analizlari Ohangaron sement havoga chiqarayotgan zararli tashlamalarning normadan kamida 3-4 barobarga ko'pligini ko'rsatib turibdi. Lekin ularga ogohlantirish maktubi yuborishdan boshqa qo'limizdan hech narsa kelmayapti, dedi Davlat ekologiya qo'mitasining ozodlik gaplashgan mutaxassisi. Ohangaron sement aksiyadorlik jamiyatidagi vaziyatdan bevosita xabardor mutaxassis 50-60 yillarda qurilgan quvur va turbinalar eskirib, talabga javob bermaydigan holga tushgani, ayni paytda ularni o'chirish haqida gap ham bo'lishi mumkin emasligini aytadi. Ohangaron sementning sement changini, kul qurumini ushlab qoladigan filtrlari eskirib, ishdan chiqib bo'lgan. Bittasini remont qildi, baribir talabga javob bermaydi. Yevrotsement Group o'z qurilish materiallari bilan birga zavod territoriyasida qo'shimcha korxona qurayapti hozir. Zamonaviy ekologik talablarga javob berishi kerak bo'lgan yangisi ishga tushirilganidan keyingina bular hozir ishlab turgan eski zavodini to'xtatishi mumkin. Ungacha ahvol shunaqa davom etaveradi, chunki prezident zavodni o'chirishga ruxsat bermaydi, dedi Ozodlik gaplashgan ekologiya qo'mitasining atmosfera masalalari bo'yicha mutaxassisi. Joriy yil 19 oktyabr kuni Ohangaron shahrida O'zbekiston Rossiya hamkorligida yana bir qo'shma korxona tashkil etilishi haqida xabar qilgan mahalliy agentliklarga ko'ra, qiymati 160 million dollarlik bu loyihaning 20 oy davomida ishga tushirilishi kutilmoqda.